Mnemonika darsimizda diqqatni jamlash testi. Quyidagi rasmlar ketma-ketligidan siz hayvonlarni sanang. Sanoldingizmi? Endi savol. U yerda nechta xol meyvalar bor edi? Shuni ko'rdimmi? 10 ta. 7 ta. Tak. Zona qaray. Men hayvon sanayotman. 7 ta. Menimcha taxminan bir 3 ta chiqdi-yu. Banan. Banan bormi? Apelsin banan. Topa olmadingizmi? Demak, diqqatni jamlash bo'yicha kurslarimizga yoziling.